Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, qadrli obunachilar, siz yana Farhod Do'stov kanalini kuzatib boryapsiz. Do'stlar, bugungi videomizda sizlarga Tojikistonda hisori soliqlaridan, voy udarlaridan keldi 25 dona ko'rganlaringiz hammasi bu dumbasiga e'tibor bermanglar, pastalik naqasi yo'q, bu hammasi soliq. Juda ko'pchilik so'raganda uka zot uchun bir soliqlarni zo'ridan bolasini zo'r beradigan soliqlardan chiqaring deganlarga bugün Asilbek hem xonadonlaringa 25 dona keldi. Narx navolari, dastavkalari, qanday bo'ladi to'lovlari, yevishlari qanaqa bo'ladi? Garantiyalar beriladimi bu qo'ylarimizga, masalan, yevishlarga? Hamma-hammasini to'liq obzor qilib chiqarishga harakat qilamiz. Biz hozir Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devo Textil yonida ko'chadan video qilyapmiz. Videoni oxirigacha ko'radigan bo'lsangiz, nomergacha qo'yib qo'yamiz. Bemalol murojaat qilib, Amerikadan, Koreyadan, Rossiyadan, O'zbekistondan farqi yo'q. Dunyoni turli chekkasidan zakaz qilishingiz mumkin bu qo'ylarni. O'zbekiston bo'ylab dastavkalarimiz bor, yetkazib beriladi. Sizlar ko'p kutmagan holatda, bo'lmasam biz o'z videolarimizni boshladik. Siz bizni Rossiyadan kuzatib borayotgan bo'lsangiz, sizga kargo xizmatini tavsiya qilib qolamiz. Kargo xizmati siz yuklaringizni O'zbekistonning 12 ta viloyatining shaharlariga qonuniy hamda ishonchli yetkazib beradi. Sifatiga javob beriladi, ham tez, ham sifatli. Ekrandagi nomerlarga murojaat qilib, bemalol yuklaysiz O'zbekistonga berib yuborishingiz mumkin bo'ladi. Endi juda ko'pchilik qiziqishi mumkin. Uka, qo'yda sifatiga gap yo'q. Qo'ylarimiz qaribasmi, nechinchi tug'ish edishlari mumkin? Birinchi, ikkinchi tug'ish ekan bu qo'ylarimiz. Bu dumbalarni qaranglar, yaltiroq. Va ichida bittasi qopti tulamagani, endi buni sutulovi keladi. Chunki ana oldidan yaqinlashtirib ko'rsataman. Ayaqlarini oldidan, dumbalarini oldidan o'sha tulab junlari to'kilyapti buni. Qo'ylarimiz o'zi tunaydigan sortdan. Sinjun haqiqiy qozoq sorti qo'ylar. Asilbek aka, bu qatdan tushdi hozi? Qatti qo'ylar, masalan, Tojikistonda deyapmiz. Bu qo'ylar haqiqiy o'z Tojik sori qo'ylari. Mana shu o'zimiz O'zbekiston Surxondaryo, Sariosiyodan bu qo'ylarimiz kelyapti. Endi o'sha yo'llar ochiqlik paytida bu qo'ylarimizni zotlari o'tib qolgan. Shuning uchun endi hozir bizga olib kelinyapti. O'sha yerdan toshilyapti. Bu ham lekin hammaga ham berilmaydi bu zotlar. Demakki, biz hali eskidan bir shug'ullanib mana shu sohada bo'lganimiz uchun bu qo'ylarni ko'p olib kelishni iloji bo'lmayapti-da. O'sha 20 ta, 15 ta, 30 ta o'sha talabga qarab mana shu qo'ylarimizni iloji boricha imkon qadar zo'r qo'ylarimizni olib kelib berishga harakat qilyapti. Bu xolasa qo'ylarimiz nomerading. Bu hech qanaqa g'ubori yo'q qo'ylar. Bir hafta garantiyasi bor edi. Asilbek aka, yana shunaqa narsaki, hozir bu qo'ylarimizni chiqarsa sira sotilib ketadi. Juda ko'pchilik uka, menga mashinaga o'xshaganlardan, oyoq-qo'li uzunlardan menga 10 dona yoki 7 dona deb zakaz beradigan bo'lsa, zakazga ham olib kelib beriladimi? Qo'chqor soliq. Olib kelib beraman. Xudo xolasa zakazga chiroyli narxlarda olib kelib beraman. Zakazga qimmat bo'lib ketmaydimi? Yo'q, bir xil narx bo'ladi, optim narxlarda xudo xolasa. Endi qo'yni holatiga qarabda masalan. Asilbek aka, endi bu qo'ylarimizni narxiga to'xtaladigan bo'lsak, optimiga yoppa hammasini olaman 25 tasini deganga nechi bilan qilib beramiz? 3 million 200 ming so'mdan kami bor deyapmiz. 3 million 200 ming so'm baho aytilyapti. Baho aytilyapti. Kami bor, hech kim aytgani bo'lmaydi. Biz baho aytamiz. Ko'pchilik misol men o'zim kuni kecha shu video chiqardim. Chiqarganimda qimmat, narxi qimmat degan kommentariyalar juda ko'p bo'ldi. Shu obunachilarimizga bir narsani aytib qolardim. Shu biz aytgan narxga olmaydi. Hech kim aytgani bo'lmaydi. Faqat Xudo aytgani bo'ladi. Bandasini bas-da. So'raveradi, bozor bu. Savdo qilishga haqqi bor. 1 million, mana shu qo'yimizni 1 million so'rashga ham haqqi bor. Lekin insof sari baraka holatiga qarab turib savdo qilinaveradi. Endi qo'ylarimizni mana ko'rishlaringiz mumkin, dumbasi simjun mana. Mana shu yerda bunday qarasalar, mana tuk-ko'zi kuyib-kuyib, mana yaltilayapti. Ko'rgan bo'lsalaringiz, to'kilib-to'kilib ketaveradi. Endi buni orasida hozir ko'rsatganimda shu bittasi. 3 million 200 ming deyapsiz, endi masalan 2 ta olaman yoki 3 ta olaman deb tanlaganlargachi? Tanlaganlarga ham kelishtirib beramiz. Tanlaganlarga ham tanlab olishga endicha qo'shiladi, bahosinicha balandroq aytadi, lekin telefon qilishganda kelishamiz. Telefonga oqqan ishlab chiqarish biznesini tavsiya qilib qolamiz. Qiziqqanlar bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerlarga murojaat qilishlaringiz mumkin. Oqqan ishlab chiqarish uchun pressi, mishalkasi, drabilkasi, barcha-barchasi bo'ladi. Mana shu nomerlarga telefon qilasizlar, bemalol murojaat qilib, oqqan biznesini yo'lga qo'yishlaringiz mumkin bo'ladi. Oqqan ishlab chiqarib, kuniga 300 mingdan 500 minggacha sof foyda qilsalaringiz bo'ladi. Shunda hammasi aniq bo'ladi. Qo'yib suyuq, hozir 3 million 200 mingdan baho qo'yib. Hozir endi bular nechinchi tug'ishi bo'ladi? Birinchi, ikkinchi tug'ma qo'ylari. Demak, ikkinchisi uchun ishak, chori, panja, eng past 3 yillik qo'yimiz. Eng yoshi kattasi 3 yashar qo'yimiz. Ashi ham yomon ekan. Endi tulovga kelib qopdi-yu, ashi ham juda chiroyli ekan. Buni
to'lovlari keladigan bo'lsa qanday qilamiz aka? Rossiya, Amerika, Koreyadan ham hattoki olaman deyapti, telefon bo'lyapti o'shalarga. Bu to'lovlarini endi to'g'alasa pul o'tkazish yo'li o'sha pasportimizni tashlaymiz, ko'payamiz-da o'sha chet eldan bizni kuzatayotganlar bo'lsa, ular bizning shotimizga o'tkazib berishadi, xudo xolasa o'sha manzillarga yetkazib beramiz. Endi dastavkasi qanday bo'ladi? Dastavkasi kelishilgan holatda. Kelishilgan holatda dast optim olganga masalan dastavkasini hammasini olgan odamga dastavka bor. Dastavka bepul, hammasini olgan. Dastavka bepul, hammasini olaman deganga dastavka bepul ekan. Endi buni ikollari, ya'ni jigar qurtiga ishtaha uchun unaqa dorilar qanday? Emlamalari bo'ladi. U ichida bo'ladimi? Tariqasida, u ichida hammasi. Bepulga, ya'ni emlamalari qilinadi. Endi hozir bu qo'ylarimizni olib, siz uyingizga borib, emlamasini qildiraman deydigan bo'lsangiz ham, har bitta qo'yga 20 ming so'mdan rasxod tushadi. O'sha 20 ming so'mdan rasxodni ham o'zlarini bo'ynida bo'lar ekan, ikollari, ya'ni jigar qurtiga vaksinalari hamma narsasi qilib qo'yilar ekan. Hozir buni ichida baho qilishdimi? O'zim ham chiqardim deyapsiz. Yo'q, kuni kech payt chiqardim videoda. To'g'risi hali baho qilish, ya'ni savdo bo'lyapti. Har xil narxiga endi xudo xolasa bir nasib qo'shganiga beramiz, xudo xolasa hammasini. Demak, qo'ng'iroqlar bo'lyapti uji. Qo'ng'iroqlar bo'lyapti. Va qiziqqanlar bo'ladigan bo'lsa, birinchilardan bo'lib shoshilib olib qolishingiz mumkin. Endi qo'zilarni olib kelmayapsizmi, Asilbek aka? Yo'q, qo'zilar olib kelganimiz yo'q. Qo'zilarni hozircha yo'q, tojik hisobisi qo'zilar. Qo'zilar yo'q, hozircha o'zi qo'z sezon ham o'tib qoldi, bilsam kerakman. Soliq o'sha katta qo'chqonlar, katta qo'chqonlar tanjida ekan. Agar buni qo'chqonlardan zarur bo'lsa ham olib kelib beramiz. Ha, zot uchun katta qo'chqonlar ham olib kelib berilaveradi. Ha, bitta kitob kelasiz xolosmi? Yo'q, qo'chqonlarni ko'p olib kelamiz. Chunki urug' berishicha qiyinda. Ha, tak tak. Kecha kuni bizdan juda ko'pchilik so'ragandi, Telegramdan o'zim ham chiqishgandi, ukani qo'chqorga qo'shadigan tayyorlardan bormi deyishdi. O'shini ham aytib ketmoqchiman, bu qo'ylarimizni hozirda qo'chqorga qo'shishga tayyor. Ya'ni hozir shuni qo'chqorga qo'shasiz, hisoblaydigan bo'lsa 6 oy, to'g'rimi? 6 oyda tug'adimi? 6 oyda 25 ta qo'yingiz, hisoblaydigan bo'lsa 50 ta qo'y bo'ladi. Hammasi bora zakonli bola bo'ladi. Boladan ertaroq ajragan, hozir shu qo'chqor qo'ysa qochishga tayyor. Ichida 6 ta egizagi ham bor, o'shani ham aytib qo'yaylik, egizash tug'adigani bor 6 ta. 6 ta egizcha, 6 ta egizchimiz bor. Bo'ynini taydan qas baqbaqasi bo'larmidi ikkita? Yo'q, endi unaqasi ham deyshadi, lekin u tomonda emas, aslonda o'zi ado olib kelayotganimizda aytilgan 6 dona egizak obязательный bor, mashinalar ichida. Endi demak, bonusga 50 tadan ham o'tib ketishi mumkin ekan. Dollar do'stlar 6 ta bo'ladigan bo'lsa 56 ta qolishi ham mumkin ekan. Chunki buning ichida egizchilari ham bor ekan. Ko'pchilik so'raydi, bor egizchilari. Endi juda ko'pchilik qiziqqanlar mana mana shu ekrandagi nomerlarga shunday bemalol telefon qilasizlar. Uka, mana shu menga mana shu ikkovi-yu Edilboyga o'xshagani, ho'l narigisi-yu desalaring, bemalol sizlarga o'sha qo'ylarimizni yetkazib berib berilaveradi. Kimga nasib qilgan bo'lsa, barcha chorvadorlarda omad tilab qolamiz. Doimo chorvasiga baraka bersin Allohim. To'g'ri yo'ldan o'zi adashtirmasin. Do'stlar, doimo sog' bo'linglar. Videomiz yoqqan bo'lsa, like bos, kanalimizni qo'llab-quvvatlab sizlarga umiddamiz. Keyingi videolarimizda sizlar bilan ko'rishib qolguncha. Sog' bo'linglar do'stlar.